Erta turmush qurish, boz ustiga yaqin qarindoshlik oqibatida farzandlarning nogiron tug'ilishi, bularning barchasi yoshlarimiz hayotiga befarqligimizdan dalolatdir. Oltinsoylik Dilfuza turmushga chiqqanida 18 yoshda edi. Yaqin qarindosh tog'asining o'g'liga ota-onalarining istovi bilan turmushga chiqdi. Turmush o'rtog'im bilan bu yil 5-chi yil ketyapti. To'yimiz bo'lgan. İkita farzand. Tuyumuzdan kim, bir yıldan kim farzandımız var. Kattası kız. Kiçkenesi oğul. Kattı kızım 3 yaşına kırdı. Hal bu günler kutmadan yatak fakat. Oturanmaydı. Kiçkenesi bir gün kırdı. Hal bu şeye oturanmaydı. Ne kırandı bu var. Özüm sağışımız bulamaz. Ütaklarım sağışı bulamaz. Tümüş kurganız. Ütaklar mecburluk verir. Hozirgi vaqtda O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksining 14 va 15 moddalariga muvofiq nikoh ixtiyoriy ravishda erkaklar va ayollar uchun 18 yoshga yetgandan so'ng tuziladi. Lekin bu degani ana shu yoshda nikoh qurish shart degani emas albatta. Shuningdek, Oila kodeksining 13 moddasiga muvofiq muhim qaror ustida o'ylab ko'rishlar uchun nikohlanayotganlarga ariza berilgan kundan boshlab 1 oy vaqt beriladi. Xo'sh, joylarda ushbu moddalar talabiga e'tibor qilinyaptimi? 2022 yilning boshidan buyon 6 oy davomida 651 nafar juftliklar nikohdan o'tish haqida ariza bilan murojaat etishganlar. Shularning 533 nafari nikohlari qayd etilgan. Ariza bilan murojaat etgan kelin-kuyovlar o'rtalarida erta nikoh, ya'ni hali nikoh yoshiga yetmagan, 18 yoshga to'lmagan kelin-kuyovlar o'rtasida ham nikohdan o'tishga ariza bilan murojaat etish uchun kelishganlar, lekin hali nikoh yoshiga yetmaganliklari sababli 18 yoshga to'lgandan keyin nikohlari qayd etilishi mumkinligi tushuntirilib, arizalarni olish rad etilgan. Kelin kuyovlarni to'ydan oldin majburiy ravishda tibbiy ko'rikdan o'tkazish talabi bejiz qo'yilmagan. Namnihol yigit va qiz yashirin tarzda kechayotgan biror dardga chalingan. Uni o'zi ham sezmay yurgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Aksariyat erta oila qurgan qizlarda kamqonlik, kamquvvatlik kuzatiladi. Bu hol kelinlarda homiladorlikning og'ir kechishiga, go'daklar nogiron tug'ilishiga, tug'ruqdan keyingi turli asoratlarga, hatto bepushtlikka olib kelishi mumkinligini shifokorlar ta'kidlaydi. Tug'ruq jarayonida, tug'ruqdan keyin, homiladorlik davrida qaytmas jarayonlar ham, oqibatlar ham kelib chiqish xavfi bor. Bu tug'ruq jarayonida tug'ruq qushlarining sustligi, tug'ruqda tug'ruq yo'llarining yirtilishi yoki tug'ruqni operativ yo'llar bilan oborish holatlari kuzatiladi. Homiladorlik davrida homilani tushib qolish holatlari kuzatiladi. Homilani oxirigacha yetkazilmay qolishlari, homilani nuqson rivojlanish holatlari kuzatilishi mumkin. Keyin onada bo'ladigan xavfli holat, tug'ruqdan keyin qon ketish holatlari kuzatiladi. Tug'ruqdan keyin onani nobud bo'lish holatlari kuzatiladi. Tug'ruq paytida o'sha bolani ona bolani shu ona chanog'iga mos kelmaslik natijasida shu bolada travma bilan tug'ilishi yoki onada travma bilan bo'lishi holatlari kuzatiladi. Bu albatta keyin o'zini natijasini, oqibatlarini ko'rsatadi. Onada ham, bolada ham nogironlik, nuqsonlik kuzatilishi mumkin. Hozirga kelib tibbiy ko'rikning ahamiyatini aksariyat ota-onalar tushunib yetdilar, ammo shunday bo'lsa-da hali turmushga chiqmagan yosh qiz turli yo'nalishdagi shifokorlarga uchrab yurishining nima keragi bor, deb tor mulohaza yuritadiganlar ham yo'q emas. Erta turmush qurish holatlarida meditsina jihatdan olib qaralsa, o'zimizni qizlarimizga o'smir davrida, balog'at davrida, masalan, balog'atga yetmagan organizm bilan balog'atga yetgan organizmda ancha farqi bo'ladi. Shuni hisobidan balog'atga yetgan qizlarimizda yo o'g'il bolalarimizda sog'lom bolalar tug'iladi. Shuning uchun ularni oldini olish uchun biz mana qizlarimizni maktablarga borib ma'ruzalar qilib, ularni to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri tibbiy hayot kechirish shularga tayyorlab boryapmiz. Aytish joizki, bugungi kunda ham qarindoshlar o'rtasida nikoh, shuningdek, qizlarni erta uzatish holatlari kuzatilayotganligi va bu salbiy oqibatlarga olib kelayotgani masalaga yanada jiddiyroq nazar tashlash, yanada mas'uliyatliroq yondashish lozimligini ko'rsatadi. Qarindoshlar o'rtasida nikohdan o'tish uchun ariza bilan murojaat qilgan fuqarolar ham bo'lgan, lekin ularning aksariyati 17 nafar qarindoshlar o'rtasida nikohga kirish uchun ariza bilan murojaat qilishgan, lekin oqibatlari yaxshi bo'lmasligi, tibbiy jihatdan, ma'naviy jihatdan to'g'ri kelmasligi tushuntirilganligi oqibatida 15 nafar arizalarini
icrasız qaldırganlar ve iki nafarı şunca çüntürüşlerimizde qaramasdan nikohları qayd etilgan. Mirahmat Rahmonov O'zbekiston Qizil Yarmoy jamiyati Oltinsoy tumani bo'linmasi ijrochi direktori, kasbi shifokor. Ular oila va nikoh mavzularida o'tkazilayotgan targ'ibot, tashviqot ishlarida bosh-qosh bo'lmoqda. Jumladan tuman hokimligi, tuman tibbiyot birlashmasi bilan hamkorlikda barcha mahallalarda rejalashtirib, har oyning 2-3 kunida shu yoshlarni yig'ib, yosh endi turmushga chiqishi mumkin bo'lgan turmushga chiqishni rejalashtirgan yoshlar, xotin-qizlar bilan birgalikda tushuntirishlar olib borilmoqda. Bularda albatta bize katta yordam berayotgan tuman tibbiyot birlashmasining akushir ginekologlari, umumiy amaliyot shifokorlari, qolaversa urolog, androlog shifokorlar yaqindan yordam beradi. Keyingi paytlarda qarindosh urug'chilik juda o'rtasida nikoh kuchayib ketgan, lekin tushunish kerak. Biz doim to'y, maraka, yig'ilishlarda aytamiz shu hamkor doktorlar bilan birgalikda mayli hech qachon dinimizda ham o'zimizda ham shu qarindoshlar, amakivachchilar, xolavachchilar o'rtasida nikoh bo'lmasligini bot-bot takrorlab kelamiz. Lekin shunga qaramasdan hozirgi paytda uchrab turibdi. Uchrab turibdi, ayrim joylarda savollar bo'ladi. Nima uchun sog'lom farzandlar ham bor-ku, bo'lishi mumkin. Ularning genlari bitta to'g'ri keladi, lekin baribir u ulardan tug'ilgan bolalar hech qachon barkamol, polvon, bilimli, ilmli farzandlar bo'lmaydi. Bunga allaqachon medisina tomonidan isbotlangan. Nikohga qadam tashlayotgan har bir qiz va yigit birinchi navbatda oilaga har tomonlama tayyorligi, fiziologik va ruhiy jihatdan sog'lomligi, kelajakda ona va ota bo'lishga, farzand tarbiyasi bilan shug'ullanishga imkoniyatlari borligi masalasini obdon o'ylashi zarur. Deydi biz bilan suhbatda tuman oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Malika Xidirova. Mana bugun Oltinsoy tumanidagi Ipoq mahallasi hududida yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlash, ularni erta turmushga berish, qarindosh urug'chilik munosabatlari bilan turmush qurilgan oilalar haqida ma'lumotga ega bo'lish maqsadida aholi orasiga, mahalla orasiga kelganimizda shu narsani guvohi bo'ldikki, haqiqatan ham yoshlarni oila qurishga tayyorlayotgan bir vaqtda ularni qarindosh urug'chilik munosabatlari bilan bog'lamaslik, erta nikohni amalga oshirmaslik bu haqiqatan ham bugungi kunda dolzarb masalaga aylanish kerakligini yana bir marta guvohi bo'ldik. Sababiki, haqiqatda yosh oila qurayotganlarni, ayniqsa o'sha yigit-qizlarni yaqin qarindosh bo'lishi qanday oqibatlarga olib kelishi haqida ham o'zimiz shaxsan guvohi bo'ldik. Buning uchun albatta aholi orasida, mana shu qishloqlar orasida, umuman maktablarda yoki turli mana shu ta'lim muassasalarida yoshlarni oilaviy hayotga tayyorlashda bu narsalar tushuntirilishi juda ham muhim. Sababiki, ertaga o'sha inson, odamzod o'zidan nasl qoldirar ekan, ham jismonan, ham ma'nan sog'lom avlodni qoldirsa, ertaga mamlakat ham, davlat ham, butun jahon yer yuzidagi o'sha odamzod ham ertaga sog'lom bo'lsa, hayot davom etib ketaveradi. Hayot maromda davom etadi. Agar mana shunday salbiy oqibatlarga olib kelib, jismoniy nosog'lom farzandlar tug'iladigan bo'lsa, ertaga bu avlodga ham juda ta'siri katta. Dilfuza ikki farzandining nogironligi ularning taqdirini o'ylab anchayin o'ksiydi, yig'laydi. Yoshlarga esa yaqin qarindoshlar o'rtasida hamda erta nikoh qurmaslikni bot-bot takrorlaydi. 2 oydan beri murojaat qilaman order bo'yicha, lekin hech hal bo'lmayapti. Davolatishga pulimiz va bilamiz yetmayapti. Yoshlarga maslahat, qarindoshlar turmushga chiqmasin. So'zimiz so'ngida nikoh ikki dunyo saodatiga yigit va qizni birga ertuvchi muqaddas rishta bo'lsin deymiz. Zero insonlarning kelajagini sog'lom avlodlargina barpo eta olishi hayot haqiqatidir.